Assalomu alaykum, assalomu alaykum, родной lar. Mana biza лес da разбор dan chiqdik. Mana bu yerda qirg'izlar хует qilib yuborgan ekan Moskvada. Va братан lar bilan keldik. На колени turg'izib. O'tini gapirtiringlar. Mana родной larim mani. Короче, natsizm qilmaymiz. Normal bo'lamiz. Hozir hamma situatsiyani tushunyapti. Блядь, o'zimiz musulmonmiz, qilmaylik bir-birimizni bunaqa g'iybat. Kelinglar. Bunaqa ko'tlarni вообще круг ga qo'shmaymiz ham. Agar Shavkat Buxarskiy yomonlikka olsa, sikib o'ynashini bilasizlar. To'g'risini aytaman. Tanqid qilasizlarmi, kommentariyaga yozasizlarmi? Normal yozinglar, tushundingizlarmi? Agar onadan so'kkan bo'lsalar, sikardim. Гандон. Родной lar? Onasidan so'kkan гандон. От души hurmatlaringiz bilan Shavkat Buxarskiy. Короче, mana shunaqa gaplar. Telegram kanallarga kiramiz, a'zo bo'lamiz. Мына ушул Шавкат деген бала үйүнө келдик. Мына сенби блогер Шавкат, кыргыздар ушундай кылган. Азыр эшикке чык. Сиз кимиси болосуз? Otасымын. Биз Кыргыз Республикасынын атынан келдик биз. Сындырма. Болду, ака. Чык эшикке. Муну сүйлөшүп. Атың ким? Атым Эрнис болот. Эшикке чык, жүр. Эшикке чык. Атың ким сен? Шавкат Buxarskiy. Менин атым Мамыр. Кечээ эмне иш кылдың? Kecha man videorolik tashladim. Вот videorolikda эмне деп тарттың? Man Qirg'iziston xalqini so'kkani uchun uzr so'rayman. Азыр эмне сурайсың кыргыз элинен? По душам gapir. Ha, uzr so'rayman, jonlari sog' bo'lsin. Qirg'iz xalqiga лишний unaqam yo'q. Uzr so'rayman. Больше не Öpsөң будешь бери. На коленом кечирим сурайсың. Өтөр энди. Сен миллиондогон адам үчүн азыр на колено кечирим сурайсың. Тур. Азыр бүт кыргыз эли келет бул жаккачы болбосо. Тур десең. Тур. Тур. Тур ука кайдылма. Угуп атасың мени? Дада айтың. Тур дейм. На колено сразу. Мени кара, өмүрүңдө тизелеп кечирим сурагансыңбы? Yo'q. Кече, кече кыргыздарды кечирим сураттым дедиңби сен? На колено отургуздум дедиңби кыргыздарды сен? Man videorolikka. Videorolikda, жок, туруп турсаң, videorolikda айттыңбы? На колено отургуздум кыргыздар дедиңби? На колено кыргыз эли үчүн отурасың ушул жерде кечирим сурап отуруп. Uzr so'rayman Qirg'iziston xalqidan. Отур дейм мен сага, отур. Сүйлөбөйсүңбү? Qirg'iziston xalqidan uzr so'rayman. Неправильный поступка qilma. Jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Всё. Больше не буду.